Ustoz, qayerdasiz? Jamoliddin Ubaydullayev. Toshkent Islom oliy ma'hadidaman. Toshkent Islom oliy ma'hadi 1971-yilda tashkil topgan. Tashkil bo'lish tarixi juda ajoyib bo'lgan. U paytda SSR payti, Rossiyaning ajdaho dahriylari bosib olgan payt. O'sha paytlarda Rossiyadan katta bitta delegatsiya keladi Toshkentga. Adashmagan bo'lsam, tarixi to'g'risida. U delegatsiya shu Yamandanmi, Yaman podshosimi, qaysidir musulmon o'lkalarining podshohining SSRga sayohati sababli uyushtiriladi. O'sha sayohat sababli Buxoroy sharifdagi Imom Buxoriyning qabrlarini ziyorat qilaman deydi u musulmon podshoh. Butun SSRda u katta bir davlatning podshohi kelayotganligi uchun Imom Buxoriyning qadamjolarini u paytda dabdalasi chiqib yotgan joy bo'lgan. E'tiborsiz hech kim bilmaydi, shunaqa odam bormi? Qidirib topishib, oxiri chiroyli qilib bu yog'ini suvab yo'llarini tekislab qo'yishadi. O'sha paytlarda keyin Toshkentda Islom instituti ham tashkil qilishadi. Ya'ni islomiy maktab. Kichkinagina, mana shu orqa tomonimizda turgan binolar biz asosiy oliy ma'hadni mana sizlarga bir aylantiray. Bugun bir chiroyli ekskursiya qilaylik. Orqamizdagi mana shu oliy ma'hadning eski dastlabki binolari. Biz mana shu to'g'ridagi masjidni yonidagi xonada o'qiganmiz. Bu yoqdagi xona bizning xonamiz bo'ladi. Mana mana shu tomondagi birinchisi. Birinchi bizning xonamiz bo'lardi. A kurs A sinfda o'qiganman men. Madrasada juda ya'ni a'lochilar bilan birga o'qiganman. Mening kursdoshlarim a'lochi bo'lgan, ular ichida o'rtacha bo'lganman men. Ya'ni bizning kursdoshlarimiz juda ilmli odamlar. Shu joyda o'qiganmiz. Keyin o'sha Yamanlik podshohiga ko'rsatishgan bizda mana islomga erkinlik, chiroyli anaqalar deyishgan. Alloh rahmat qilsin, Ziyoviddin xon, Eshon boboxonning o'g'illari shu joyi keyin madrasa bo'lishligini, ma'had Toshkent Islom instituti oliy ma'had bo'lishligini SSR bo'yicha butun Sovet ya'ni 16 ta davlatini ichida yagona deyarli institut bo'lgan. 16 ta davlatdan 3 yilda bir marta qabul bo'lgan, 8 ta odam qabul qilingan. 8 dona odam 3 yilda bir marta qabul bo'lgan. Endi bu joyda o'qish o'sha paytda juda katta oliy bir orzu bo'lgan. Mana shu orzularga erishganlar 8 ta odam, 8 dona odam bo'lgan 3 yilda o'qish. Bu masjidimiz, ya'ni oliy ma'hadni masjidi, masjidda biz juma namozi ham o'qiyapmiz hozir. Talabalar bilan, talabalarni o'zlari imomlikka o'tishadi, ma'ruza qilishadi, xutba o'qishadi, Qur'on, undan tashqari nimalar, Qur'on o'qib, azon aytishadi va jumadan keyin muhokama qilinadi. Masjid mana bismillahir rohmanir rohim. Allohumma iftah lana abwaab rahmatik. Ha, mana. Masjid juda ham chiroyli. Svetlarini yoqsam balki ko'rinar. Yuqorisi gumbazli qilingan. Gumbazli masjidning mehrobi. Bu yoqda ham bitta xonasi bor. Xullas, kichkinagina, mo'jazgina masjid. Mana bu oyog'imiz tagidagi gilamni Yahyo hoji aka degan bir Alloh rahmat qilsin, ajoyib saxiy bir inson bo'lardi. Alloh rahmat qilsin, o'tib ketdi u kishi. Eslaymiz o'sha paytlarda o'sha kishi bir ihson qilgan edi. Hozir ham mana yaxshi xizmat qilib yotib turibdi. Tagini issiq qilingan masjidimiz issiq. Xo'p. Bu yoqda endi hozir qorilar kursi, Qur'on kurslari. Qorayib ketdikmi ya? Qorilar kursi amalga oshirilyapti. Mana bu xonalarda shu eski ilgarigi xonalar bular. Bu joyda qorilar hozir o'qiyapti. Ya'ni qorilar kursi degani qanaqa? Tashqaridan to'garak sifatida kelib yozilishadi, Qur'on o'qib shu yerda Qur'onlarni o'rganishadi. Bu yog'i ham o'sha xonalar bo'lgan. Eng oxirgi xonada rektor xonasi bo'lardi. Endi mana bu tomoni birodarlar yangi qurildi mana. Yangi qurilgan bino.
binosi yangi qurilgan, ikki qavatli. Mana shu hozir, mana hozir menga qarab turibsiz, mana orqamdagi mahat. Mahatni chap tarafida ayollar uchun alohida kurslar xonalar bor. O'ng chap tomonda ikkinchi kurs qavatda erkaklar ham, bolalar ham o'qiydi. Ayollar ham o'qiydi. Bu yoqda asosan o'g'il bolalar. Orqa tomonimizga yana bir 3 qavatli alohida joy qurilyapti. Mana bu burchakdagi joy. Inshaalloh. U ham bitib qolsa juda katta yaxshi bo'ladi. Birodarlar, meni anaqam kamayib qoldi, o'tdi nima? Pil kamayib qoldi. Xonamizga kiraylik, balki xonada davom ettirarmiz. Savollar bo'lsa, savollarni beringlar. Savollarimiz davom ettirib o'ramiz. Bismillah. Mahatni mana eshigidan kirdik. Aleykum assalom va rahmatulloh. Ya? Siz kanikulda emasmisiz? Dejirmisiz? Assalomu alaykum. Mana ekan, sizmisiz? Mahatimizda dejirimiz bor ekan, lekin hech kim yo'q derdim bu butun boshli xonada. Borish ekan. Yaxshi. Ishtotamiz. Xo'p, endi meni bu yerda bitta xonam bor, shu xonamga kiramiz hozir. Bu bizning xonamiz, birodarlar. Bu yerda mana qanga mana sharoitlarni qarab o'tiribmiz, xullas. Ko'pchilik bizni ko'ryapti, lekin men hamma yo'ni ochib ko'rsatib qo'ya qolay. O'zimizning xonamizni. Ya Rabb al-Imadi wa antashat ruhi.